Assalomu alaykum, hurmatli ommaviy axborot vositalari vakillari. Bugun sizlarga 2026-yilning 1-yarmiyligida Asakabankda jismoniy va yuridik shaxslar murojaatlari bilan ishlash holati yuzasidan axborot taqdim etaman. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar markazida eng avvalo inson manfaatlari, uning huquq va erkinliklarini ta'minlash, aholi murojaatlari bilan ishlash tizimini yanada takomillashtirish masalalari turibdi. Fuqarolarning murojaatlari davlat organlari va tashkilotlari faoliyati samaradorligini baholashning muhim mezoni hisoblanadi. Shu bilan birga, ular mavjud muammolarni aniqlash, tahlil qilish va ularga amaliy yechim topishda muhim ahamiyat kasb etadi. Shu munosabat bilan joriy yilning 13-mart kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti raisligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida aholi murojaatlari bilan ishlash tizimini yangi bosqichga olib chiqish, har bir inson va xonadon muammosini o'z vaqtida o'rganish hamda amaliy yechim topish barcha rahbarlar faoliyatining eng muhim mezoni ekani alohida ta'kidlangan edi. Mazkur vazifalardan kelib chiqqan holda Asakabankda ham murojaatlar bilan ishlash tizimini takomillashtirish, har bir murojaatning ijtimoiy ahamiyatini chuqur tahlil qilish hamda ularning o'z vaqtida va sifatli ijrosini ta'minlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Shuningdek, davlat rahbarining topshiriqlariga muvofiq bank boshqaruv raisi va uning o'rinbosarlari faoliyatining 2026-yil uchun belgilangan eng muhim samaradorlik ko'rsatkichlari doirasida qator vazifalar belgilab berilgan. Jumladan, hududlarda tadbirkorlar va aholi bilan muntazam sayyor qabullar o'tkazish, Prezident xalq qabulxonalari orqali kelib tushgan murojaatlarning kamida 70% ijobiy hal etish, jismoniy va yuridik shaxslar murojaatlarining kamida 70% ijobiy hal etish. Ushbu vazifalar ijrosi doirasida 2026-yilning 1-yarmiyligida bankka jami 1140 ta murojaat kelib tushdi. Shundan 857 ta yoki 75% ijobiy hal etildi. Qolgan 283 ta murojaat, ya'ni 25% bo'yicha amaldagi qonunchilik talablariga muvofiq huquqiy tushuntirishlar berildi. Murojaatlar kelib tushish manbalari tahlil qilinganda quyidagi natijalar kuzatildi. Eng ko'p murojaat Prezident virtual qabulxonasi orqali kelib tushgan bo'lib, ular soni 413 tani tashkil etdi. Shuningdek, Asakabank ishonch telefoni orqali 272 ta, Anet tizimi orqali yozma murojaatlar 202 ta, boshqaruv raisi elektron qabulxonasi orqali 118 ta, sayyor qabullar davomida 93 ta, Markaziy bank ishonch telefoni orqali 20 ta, Bosh prokuratura ishonch telefoni orqali 14 ta, tadbirkorlar virtual ofis orqali 5 ta, xotin-qizlar muammosi bo'yicha 12-11 ishonch telefoni orqali esa 3 ta murojaat kelib tushgan. Murojaatlar mazmuni bo'yicha tahlil qilinganda, ularning asosiy qismi kredit operatsiyalari bilan bog'liq bo'lib, 607 ta yoki 53,2% ni tashkil qildi. Shuningdek, plastik kartalar, terminallar va mobil ilova masalalari bo'yicha 161 ta, bank hisob raqamlari, to'lov tizimlari va naqd pulsiz hisob kitoblari bo'yicha 80 ta, omonat va depozit operatsiyalari bo'yicha 43 ta, bank xodimlari xatti-harakatlari bo'yicha 36 ta, kiber hujum va firibgarlik holatlari bo'yicha 23 ta, ishga qabul qilish masalalari bo'yicha 23 ta, mol-mulk va auksionlar bo'yicha 17 ta, turli takliflar 15 ta, sug'urta to'lovlari bo'yicha 11 ta, kassalardagi navbatlar bo'yicha 6 ta, advokatlik so'rovlari bo'yicha 3 ta, boshqa masalalar bo'yicha esa 115 ta murojaat qayd etildi. Hududlar kesimida tahlil qilinganda, murojaatlarning asosiy qismi bosh ofis hisobiga to'g'ri kelib, 598 ta yoki 52% ni tashkil etdi. Shuningdek, Andijon viloyati 56 ta, Samarqand viloyati 46 ta, Namangan viloyati 41 ta, Surxondaryo viloyati 40 ta, Jizzax viloyati 38 ta, Qashqadaryo viloyati 34 ta, Buxoro viloyati 30 ta, Qoraqalpog'iston Respublikasi 28 ta, boshqa bank xizmatlari markazlari hissasiga esa 229 ta murojaat to'g'ri keldi. Hisobot davrida tasdiqlangan rejaga muvofiq, bank rahbariyati tomonidan jismoniy va yuridik shaxslar ishtirokida 14 ta sayyor qabul tashkil etildi. Ushbu qabullar davomida 93 ta murojaat ko'rib chiqildi va ularning barchasi, ya'ni 100% ijobiy hal etildi. Bu esa joylarda aholi va tadbirkorlar bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqot qilish hamda masalalarni joyida hal etish amaliyoti samarali natija berayotganini ko'rsatadi. Xulosa qilib aytganda,
2026-yilning birinchi yarim yilligida Asaka Bankda murojaatlar bilan ishlash tizimi belgilangan talablar asosida tashkil etildi va bank rahbariyatining doimiy nazorati ostida olib borildi. Kelgusida ham har bir murojaatni belgilangan muddatlarda chuqur o'rganish, qonuniy, asoslangan va sifatli javoblar taqdim etish, murojaatlarning kelib chiqish sabablarini tahlil qilish hamda ularni bartaraf etish bo'yicha tizimli chora-tadbirlar izchil davom ettiriladi. E'tiboringiz uchun rahmat.